Bugün kun tartibiga o'tishdan oldin respublikamizda kechadan boshlab bayram bo'layapti. Paris Olimpiadada ulkan tarixiy zafarlar bilan butun xalqimizni yana bir marta chin qalbimdan tabriklamoqchiman. Xabarlaring bor, Tokio Olimpiadasidan keyin yaxshi niyat qildik hammamiz. Parijda top 15 ga kiramiz deb maqsad qo'ygan edik. Mana niyatlarimiz amalga oshib, 208 ta davlat vakillari qatnashgan musobaqada sportchilarimiz yuksak matonat, mahorat va iroda ko'rsatib, dunyoda 13-chi o'rin, Osiyoda 4-chi o'rin, Turkiya davlatlari, musulmon davlatlari va MDH davlatlari orasida 1-chi o'rinni egalladi. Bu oxirgi yillarda yangi O'zbekistonda hamma sohalarga berayotgan e'tiborni natijasi. Bir yo'la 3 nafar sportchimiz 2 karra Olimpiya chempioni degan yuksak sharafli nomga sazovor bo'ldi. Yangi O'zbekiston yoshlari nimaga qodir ekanini butun dunyoga ko'rsatib, ularning natijalari tariximizda zarhal harflar bilan albatta muhrlanadi va sportchilarimizning ota-onalarini, ularning ustozlari, murabbiylarini yangi O'zbekistonni chinakam qahramonlari desak ham bu ham to'g'ri bo'ladi. Ular bizning albatta g'ururimiz, unib o'sib kelayotgan farzandlarimiz uchun chinakam ibrat maktabi bo'lib albatta xizmat qiladi. Mana biz 13-chi kuni paralimpiada sportchilarimizni ham kuzatib, albatta ular katta unvonlarga sazovor bo'ladi. Bunga ular, men o'ylayman, munosib. Yana bir marta tabriklayman.